31 qism, 1 parça. Madinai Munavvarada yashashga sabr qilish. Madinada yashagan inson xotirjamlik, rohat, osoyishtalik va tinchlikni sezadi. Asablari dam olib, aqli oydinlashadi. Madinaning barakasi ulug', yaxshiligi cheksiz. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madina shahrini duo qilganlar. Qolaversa, Madinada yashaydiganlarning fazli haqida ham bir nechta hadislar bor. Jumladan Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ummatimdan hech kim Madinaning ofatlariga sabr qila olmaydi. Agar sabr qilsa, men unga qiyomatda shafoatchi yoki guvoh bo'laman." Muslim rivoyati. Abdullah ibn Zayd ibn Osim roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ibrohim alayhissalom Makkani haram qildi va uning aholisiga duo qildi. Men esa Madinani haram qildim va uning soasiga, muddiga Ibrohim alayhissalom Makka aholisiga duo qilganidan 2 hissa ko'p duo qildim." Mutafaqqun alayh. Oyisha roziyallohu anha shunday rivoyat qiladi: "Biz Madinaga kelganimizda u yerda vabo tarqalgan edi. Abu Bakr va Bilol roziyallohu anhumolar shikoyat qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarining shikoyat qilayotganlarini ko'rgach shunday dedilar: "Allohim, bizlarga Madinani, Makkani mahbub qilganingdek mahbub qilgin. Balki undan ham mahbubroq qilgin. Uning soasini va muddini to'g'ri va bizlar uchun barakali qilgin. Uning bezgagini juhfaga burgin." Mutafaqqun alayh. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Allohim, Madinaga Makkaga bergan barakangning 2 hissasini bergin." Mutafaqqun alayh. Anas ibn Malik roziyallohu anhu shunday rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Allohim, Madina ahlining o'lchovlariga, soasiga va muddiga baraka bergin." Mutafaqqun alayh. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga birinchi meva keltirilganida: "Allohim, bizning shahrimizga, mevalarimizga, so va muddimizga baraka ustiga baraka bergin" der va majlisda hozir bo'lgan eng kichik bolalarga berar edilar. Muslim rivoyati. Ibn Umar roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deganlarini eshitganman: "Allohim, Madinamizga, Shomimizga, Yamanimizga, soyimiz va muddimizga baraka bergin." Ahmad rivoyati. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim Madina ahliga yomonlikni iroda qilsa, Alloh uni tuz suvda eriganidek eritib yuboradi." Mutafaqqun alayh. Sa'd ibn Abu Waqqos roziyallohu anhu rivoyat qiladi: "Kim Madina ahliga yomonlikni iroda qilsa, Alloh uni tuz suvda eriganidek eritib yuboradi." Muslim rivoyati. Anas roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Dajjol Madinaga kelganida uni farishtalar qo'riqlab turganini ko'radi. Inshaalloh Madinaga vabo va dajjol kira olmaydi." Termiziy rivoyati. Hasan sahih hadis. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Iymon Madinaga ilon iniga qaytganidek qaytadi. Yig'iladi va jamlanadi." Muslim rivoyati. Ibn Umar roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim Madinada o'lishga qodir bo'lsa, u yerda o'lsin.
Chunki men u yerda o'lganlarni shafoat qilaman. Termiziy rivoyati. Hasan sahih g'arib hadis. Sufyon ibn Abu Zuhayr radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deganini eshitganman. Yaman fath qilinadi. Shunda bir qavm chiqib, insonlarni Madinadan chiqishga undaydi. Ular oilasi va qo'l ostidagilar bilan jo'nab ketishadi. Bilsalar, Madina ular uchun yaxshiroq edi. Shom fath qilinadi. Shunda bir qavm chiqib, insonlarni Madinadan chiqishga undaydi. Ular oilasi va qo'l ostidagilar bilan jo'nab ketishadi. Bilganlarida Madina ular uchun yaxshiroq edi. Iroq fath qilinadi. Shunda bir qavm chiqib, insonlarni Madinadan chiqishga undaydi. Ular oilasi va qo'l ostidagilar bilan jo'nab ketishadi. Agar bilishganida edi, Madina ular uchun yaxshiroqdir. Buxoriy rivoyati. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.